Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve in şi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah subhanahu ve ta'ala'nın enbiyalarından Kur'an-ı Kerim'de kıssaları kirgen nebileri hakkıdaki sohbetimizde Allah subhanahu ve ta'ala'nın özüden yardım soragan halimizde koldan kirgenice devam ettiremiz. Bugün nebilerinin meşhurlarından biri olmuş Lut aleyhisselam hakkında sohbet kuramız. Lut aleyhisselam hakkında Kur'an-ı Kerim'nin ayetlerinde o kişinin isimleri 27 mertte kirgeneken. O zat hakkındaki kıssalardan parçalar Bakara suresi de, Ali İmran, Nisa suresi de, Enbiya suresi de ve başka bir kança surelerde kirgen. Lut aleyhisselam İbrahim aleyhisselam'ın akeleri Haran degen zatını oğulları buladı. Yani Lut aleyhisselam İbrahim aleyhisselam'ın ciyenleri İbrahim aleyhisselam Lut aleyhisselam'a emekli buladılar. İbrahim aleyhisselam nebi bulup Allah'ın vahiyini bendelerine yetkizip dinge davet kıgarları da o kişiye birinci bulup iman kirtirgen kişi aynen şu Lut aleyhisselam buladılar. Keyin sonra anamız ayarlardan birinci iman kirtirgenler. Bana şu hakikatini Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de zikir koygan. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve amene bihi Lutun وقال اني مهاجر الى ربي وانجه يعني ابراهيم عليه السلام جه لوط ايمان keltirdi ve men Rabbimga hijrat qiluvchiman dedi. Rabbimga hijrat qiluvchiman degan kim? Lut alayhisalommi, İbrahim alayhisalommi degan savolga ulamolar ikki xil javob berishgan. Ehtimol ikkovlari ham aytgandir. Rabbimga hijrat qilaman degani, ya'ni Rabbimni o'zigagina men ajralib chiqaman. Boshqa har qanday meni bizni bog'lab turuvchi bog'ichlardan, tugunlardan yechilib, hammasini tark qilib, Allohga o'ziga alohida ajrab chiqib, Allohga iymon keltirib, Allohning aytganini qilaman degan ma'no bo'ladi. Lut aleyhisselam Falestin ve Şam yerlerinde demek köprak yürgenler. İbrahim aleyhisselam'a o kişi iman getirgenlerden keyin malum bir vakitte utkenden son İbrahim aleyhisselam Lut aleyhisselam'ı Yerdaniya, Urdun yerlerinde Sadum degen bir ahali yaşaydıgan joyga şehirge yubargenler. Ana şu yerge bargın sen de o kişini yolla gelirler. O yerler serhasıl, unumlu yerler, bağrağları bar, yakşı bir güzel diyarları bar, ülke bulgen. Şundan görünüp de ki, demek İbrahim aleyhisselam ile Nuh aleyhisselam'ı, Lut aleyhisselam'ı bağlıları bar. Ana o şey yerde yürgenleri de, Allah Ta'ala o kişiye hem vahiy yubarıp nebi deb elan kıldı. Yani bir vakitini özü de iki de nebi böyle yaptı. İbrahim aleyhisselam varlar. Ana yine o kişiye Lut aleyhisselam koşul yaptılar. Lut aleyhisselam'ın nebilikleri demek Urdun degen diyarda böyle yaptı. Bana bu biz organım çıkıyorken kıssalarda bir yengelik. Yani Kur'an'ın içindeki nümesinde. Bir vakitini özü de iki de nebi İki joyda ikki xalqni Allohning yo'liga chaqiryapti va Allohning irodasi bilan bular qarindosh, amakisi jiyan.
Lut aleyhisselam yuvarlayan kavim dünyadaki en katta cinayetini kıladigan bir kavmidi. O ham bo'lsa, ana shu yerni kishilari bachavozlikni o'zlariga kasb qilish olgan edi. Ya'ni erkak kishi bilan erkak kishi jinsiy aloqa qilishni demak o'zlariga ep ko'rgan bir qavmidi. Lut alayhissalom avval o'zlarining payg'ambar bo'lib kelganliklari, Allohga taqvoga va o'zlariga itoat qilishga chaqirishlari va bu ish uchun ulardan bir ajr qandaydir haq olmasliklari, ajr savobni Allohning o'zi berishligini e'lon qildilar. E'lon qildilar. Inni lakum nazirum mubin dedilar. Men sizlarga ochiq oydin ogohlantiruvchiman. Fattaqulloha va ati'un. Allohga taqvo qilinglar, u zotdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar, men Allohning gapini sizlarga yetkazaman. La as'alu alayhi min ajrin in ajriya illa ala robbil alamin. Men bu qilayotgan ishim uchun sizlardan haq so'ramayman. Hech narsa keragi yo'q menga. Mani ajrimni, savobimni Allohning o'zi beradi, dedilar. Hamma payg'ambarlarning gaplari shu. Qavmiga kelib, o'zlari Allohning elchisi ekanligini aytishadilar. Allohga taqvo qilish u rasulga, nabiyga itoat qilish kerakligini aytadilar. Va bu qilayotgan ishidan dunyoni hech narsasi kerak emas. Ajr, savob, haq kerak emas. Mansab, martaba kerak emas. Faqatgina shu Allohning gapini xalq qabul qilsa, iymonga yursa, Allohga ibodat qilsa, taqvo qilsa bo'ldi. Boshqa gap yo'q. Nabiylar hech qachon o'zini qavmidan, o'zlari Allohning risolasini yetkazayotgan kishilardan buning uchun pul so'rashmaydi. Haq so'rashmaydi. Mansab so'rashmaydi. Qandaydir boshqa bir g'arazlarni ortlariga qo'shishmaydi. Xalq shunga ishonsin. Ana undan keyin Lut alayhissalomning qavmlariga asosan gapirgan gapi haligi mubtalo bo'lgan jinoyatlarini tark qilish. Ey bu yomon ish. Sizlar hech qachon insoniyat tarixida hech bir odam sizlardan oldin qilmagan jinoyatni qilyapsizlar. Ma sabaqakum minha biha ahadun min al-alamin. Olamlar borki biror odam zoti bu ishni sizlardan oldin qilmagan. Shunaqa munkar bir jinoyatni qilyapsizlar. Shunaqa bir ahmoqona ishni qilyapsizlar. Odam zotiga or bo'ladigan juda ham buyuk bir gunoh ishni qilyapsizlar. Ayollarni qo'yib erkaklarga yuryapsizlar. Yana boshqa joyda aytadiki, bu ishni nodiylaringizda, ya'ni to'planadigan joylaringizda ochiq-oydin qilyapsizlar. Ya'ni bu qavmni nobakorligi shu darajaga yetgan ekan. Bunaqa ayib ish, uyat ish, inson zotiga or nomus bo'ladigan ishni yashirishdan qilmasdan ochiq oydin to'plangan joylarida qilishar ekan. Mana shu darajada insoniyligini yo'qotgan, mana shu darajada odamgarchiligini yo'qotgan jinoyatkor bir qavm ekan. U qavm bo'lsa, yo'q, sen nima deyapsan o'zi? Sen nima gap aytyapsan o'zi? Degan ma'noda haligi o'zining jinoyati, noto'g'ri shahvatga berilganligi oqibatida hamma narsani inkor qilyapti. Alloh taolo aytadiki, kazzaba qawmu lutin lil mursalin. Lutning qavmi mursallar, ya'ni rasullarni, payg'ambarlarni hammasini inkor qildi. Ular hammani inkor qilmayapti, faqat Lut alayhissalomni inkor qilyapti. Lekin bitta payg'ambarni inkor qilish hammasini inkor qilish. Bitta Lut alayhissalomni inkor qilib, sen kimsan o'zi, nima deyapsan, deb qaytarishlarini o'zi hamma rasullarni, nabiylarni inkor qilishga Alloh taolo tomonidan tenglashtirilyapti. Oxiri borib bular aytdiki, "Akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun." Ya bu Lut bilan birga bo'lgan odamlarni haydab chiqaringlar, yo'qotinglar. Bular pokizaligini hollashib qopti, deyapti.
özlerini pak sanaydıgan adamlar eken. Yani ki pakize olsa bizim içimizde durmasın bunlar. Ketsin, yok alsın. Yani ki bu pakize buluş. Onların cinayetini kımaslayıp, onlar kılayarken günahkı koşulmaslayıp, ayıp bu kaptı. Şunun için, bunların ne mi? Durar cahiden haydar çıkarış gerekiyor. Vahakaza, vahakaza nabakarlıklarını kıldılar. Lut aleyhisselam bilen o kişinin kavmi ortasındaki bo'lgan tortishuv, aytishuv, kelishmovchilik fakat o şu kavmini haligi bachabozligi yo'q. Lut aleyhisselam undan qaytaradilar. Bular unga unamay yana ham ziyoda amallarni qiladilar. Mana shuni orasida boradi. Oxiri bo'lmasdan umid uzilgandan keyin Lut aleyhisselam duo qildilar. Rabbin surni ala qavmin fasiqin. Bu buzgunçu kavminin üstünden bana özünün nusratı vermesin, bu meydi ki. Allah Subhanahu ve Teala bu duanı kabul kıldı. Ve bir top huşroy, çıraylik görürken adam havas kıladırken demek parıştelerini ana şu kavmine halakat kiltiriş için yubardı. Allah Teala Lut kavmine azap parıştelerini yubaryatıp ularga qo'shimcha vazifani ham berdi. Yo'l yo'lakay dedi Ibrohimga to'xtab, biz unga bir o'g'il berishimiz bashoratini, suyunchi xabarini aytib o'tib ketinglar dedi. Lut alayhissalomni qavmini azoblash uchun ketayotgan farishtalar yo'l yo'lakay Ibrohim alayhissalomning huzurlariga kirishdi. U yerda o'zlariga tegishli qanaqa gap bo'lganligini Ibrohim alayhissalomni qissalarida demak o'rgandik. Lekin bu yerda Lut alayhissalomga tegishli joyi shuki, farishtalardan Ibrohim alayhissalom so'radilar. Fama xatbukum ayyuhal mursalun. Ay yuborilgan kishilar, sizlarni o'zi ishingizlar nima? Vazifalaringiz nima? Qani deb so'raganlarida enakay aytdilar. Biz dedilar, deyishdi, o'sha demak ahli zolim bo'lgan shaharni halokatga uchratish uchun ketyapmiz. Asosiy topshiriq shu. Devdiler, Ibrohim alayhissalom darrov inna fiha lutan. U yerda lut bor-ku dedilar. Jiyanlari nabiy bo'lib turibdilar. Sizlar borib u yerni halokatga uchratamiz, falon qilamiz, piston qilamiz deyapsizlar. U yerda Allohning nabiyisi, muxlis bandasi lut bor. Devdiler, parishtalar aytdi, biz u yerda kim borligini yaxshi bilamiz. Biz u yerda kim borligini yaxshi bilamiz. Biz Lutga va uni qavmiga najot beramiz. Ya'ni ki mu'minlarga. Lekin boshqalarini halok qilamiz. Lutni ahli hammasi omon qoladi. Illa faqat birgina ayoli omon qolmaydi. U o'sha halok bo'ladiganlar bilan qo'shilib halok bo'ladi dedi. Va turib jo'nab ketishdi. Borib xuddi Ibrohim alayhissalomning huzurlariga mehmon bo'lib kirganlaridek, Lut alayhissalomning huzurlariga ham mehmon yigitlar bo'lib kirib borishdi. Ularni ko'rishlari bilan Lut alayhissalom tashvishga tushdilar. Hayajonlanib nima qilishlarini bilmay shoshilib qoldilar. Ularni shoshilishlarini asosiy sababi bu chiroyli yigitlarni kelganini eshitsa, mana nobokor qavmim kelib, bularni demak chiroyliga xushtor bo'lib, bular bilan ham o'sha fohisha ishimizni qilamiz deb meni sharmanda qilishadi degan xayollari bor edi. Haqiqatan shunday bo'ldi. Nobakor qavm Lutnikiga shunaqa xushro'y chiroyli yigitlar kelganmish degan xabarini eshitishi bilan yetib kelishdi xolloslab. Bizga dedi mehmonlaringni berasan deyishdi. U yerda Lut alayhissalom yana iltimoslar qildi, tushuntirishlar qildi, ayollar bor-ku dedi, marhamat o'shini to'g'ri yo'ldan yuringlar dedi, yo'q. Yo'q. Mahkam turishib oldi. Shunda nihoyatda noiloj qolgandan keyin mehmonlarga qaraganlar, mehmonlardan biri o'rnidan turdi-da, hozir dedilar-da, ko'chaga chiqib, ba'zi bir harakatlarni qilib, duolarni o'qidi. Haligi kelganlarni hammasini ko'zi ko'r bo'lib qoldi. Hammasini ko'zi ko'r olib, qochamiz deydi, topir-tupir yo'lini topolmaydigan holga tushdi. Shundan keyin
Allah elan kıldı. Bularga va'da kılıngan vakt taun çağıdır dedi. Taun çağı biz bularını hammasını halak kılamız. Ama sen Lut ahlin bilen keçesini bir kısmı da cönap git. Bir yerini tar kıl, çıkıp git. Hiç kim arkasına karamazsan doğru yolga karap gitsin. Arkaya karagan halak bulan dediler. Allah elan koydu. Taun çağını, seher çağını bu navbakar kavmini halakatiga va'da qilingan vaqt qilinishi bu çağ mübarek vaqt. Seher çağı barakali vaqt. Seher çağı da Allah'ın mahbub bandaları hammasi ibadette buluşadı. Duada buluşadı. Allah'tan birar barakani soraş umudida ibadet kılışıyatken buladı. Ama navbakarlar, cinayetçiler, imandan yüz ögürgenler, takvadan, ibadetten yüz ögürgenler, keçesi bilen fıskı fasadını kılıp, buzgunçiligini kılıp, çerçep, taun çağıda uhlap kagan buladı. Şunun için kayısı bir kavimini, halakat boganını, eğer itibar verip organa dağın basalarıyız, taun çağıda doğru keledi. Su basadı mı, zilzile buladı mı, ut aladı mı, buran keledi mi, köprak taun çağıda doğru keledi. Çünkü taun çağıda Allah'ın mahbub bandaları uyguak buladılar ve çare tedbirini körediler. Ana ular bosa, harakatke uçuraşı lazım bogarlar, gaflette buladılar, uhlab yatadılar ve bir yolu boganı buladı. Ana şu halat buldu. Lut aleyhisselam, Allah subhanahu ve ta'ala'nın emrige binaen ahillerini, mumullerini alıp, elegi sadum deb atergen nabakar halk, zalim halk yaşat durgan diyarını taşlap çıkıp gittiler. Ayarları kaldı. Ve taun çağıda ferişteler Allah'ın emri bilen ana şu yerini tagidan kanatlarını salıp kütarıp durup ayıklarıp taşladılar. Astını üstün, üstünü astın kıpoydular. Ana endi o şu yerde bugün topolanda ne mabosa buldu ular hamması yer bastı, tagida kaldı, bitti ikide üçte kaçkarları bosa, arkasından sapaldan kılıngan Allah yubargan taşlar barıp, urup hamasını halak kıldı. Anacı her bir taş tekken, adamı yıkırgan cayga barıp taşka karasa, o şey yıkılıyorken adamın ismi baragan. Yani her bir cinayetçige atargan özünü taşı baragan, sapaldan bogan. Ana o'sha Allohning amri bilan farishtalar otib har bir demak jinoyatchiga tayinlangan tosh o'zi nomini bor tosh borib tegib hammasini qirdi. Hech narsa qolmadi. Faqat iymon ahllari, nabiylari Lut alayhissalom bilangina salomat qoldilar. Ana o'sha yerlar avval aytuvdik, serunum bog'roqlik joylarida dunyodagi eng qaqroq, eng unumsiz eng demek dahşetli joyga aylandı. O şu Sadum degan joy bugungi kunda Iordaniyadagi o'lik dengizini ortasida. Dünyanın en çukur joyi o yer. O'lik dengiz hiç narsa yok. Fakat tuzli su var xolos. Hazır o şu suni ostida, dengizni ostida o şu Sadum degan shaharni qoldiqlarini topishdi. Hamma yo'q bor. Ana cinayetçilerini bilgisi sifat eder. Abadançilik harabaga eylenişi. Meyveler, bağı, rağlar tuzga eylenin kalışını namuna sifat eder. Bugün geçe turuptu. Bugün geçe turuptu. Bana bu Lut aleyhisselamın kıssası da kör yapmış ki iman telaş, itikad telaş, takva telaş yok, imansızlık, e'tiqodsizlik, ibodatsizlik, odob axloqsizlik oqibatidan chiqqan fohishavozlikni demak muolajasi bor. Iymon bo'lmasa, e'tiqod bo'lmasa, insof tavfiq bo'lmasa, Allohga ishonib uni aytganini qilmasa, insoniyat uchun or bo'ladigan mana shunga o'xshagan turli jinoyatchilar u jamiyatda tarqaydi. Ana o'shining muolajasi bor. Başkalarda demek haliga aytgan
butga qarshi shirkka qarshi boshqa payg'ambarlarning gaplari bo'lsa, Lut alayhissalomda ana shu demak iymonsizlik oqibatida chiqadigan ijtimoiy kasalliklar, nobakorliklar, fisqi fasod zararlarni muolaja qilish harakati bor. Ana shu tarzda demak undan keyin Lut alayhissalom o'zlari yashab mo'minlar bilan yaxshi bir demak farog'atda o'tdilar. Mana bu qissada siz bilan bizga doimiy ravishda ibrat o'rnak bor. Mana shu iymondan uzoqlashish oqibatida jinoyatga, fohishaga, noto'g'ri ishlarga yurgan qavmlarni halok bo'lishi borligini unutmasligimiz kerak bo'ladi. Undan keyingi Nabiy alayhissalom Qur'oni Karimda kelgan davrlari asosida bo'lgan Ishoq alayhissalom bo'ladilar. Ishoq alayhissalom Qur'oni Karimda 17 marta ismlari kelgan. Ishoq degan ism. U kishining to'g'risidagi oyatlar yuqorida aytgan suralarda, yana boshqa suralarda ham qator-qator kelgan. Ishoq alayhissalom Ibrohim alayhissalomni Sora onamizdan bo'lgan o'g'illari. İsmail aleyhisselam'ın o'g'il ukalari bo'ladi. İshoq aleyhisselam'ın bashoratini haligi Lut aleyhisselam'ga ketayotgan farishtalar İbrahim aleyhisselam'ga bergan bashoratini bergani kirishgan edi. Aytishgan edi, qissada aytdik. Va basharnahu bi gulamin halim. Senaqa bir o'g'il ko'rasizlar dedi. Sora onamiz dod deb o'zlarini shopatilab urib, qana qilib qari kampir men bola tug'aman degan edilar. Ana o'sha bashoratdagi Ishoq degan zot shu kishi bo'ladilar. Va basharnahu bi Ishoqa nabiyyan minas solihin deydi Alloh taolo. Biz Ibrohimga Ishoq degan o'g'ilni bashoratini berdik. U nabiy bo'ladi, ahli solihlardan bo'ladi deganlar. Ana Ishoq alayhissalom otalari Ibrohim alayhissalom 100 yoshda ekanliklarida tug'ilganlar. Onalari Sora onamiz ham shu yoshga yaqin bo'lganlar. Qur'onda mashhur bu. Nanaga o'zlari tug'ishdan umidsiz bo'lib, gapni eshitganda, yuzlariga shapatilab, o'zlarini o'zlari urib sharmanda bo'ldim, qana qilib tug'aman degan holatlarni boshlaridan kechirganlar. Ana shunday, demak, otadan, ana shunday onadan buyuk zotlardan tug'ilgan Ishoq alayhissalom. Ishoq alayhissalomni nomlari, payg'ambarliklari hammasi otalariga qo'shilib keladi. Faqat birgina oyatda Ishoq alayhissalomni o'zlari zikr qilingan, lekin unda ham shu otalariga, demak, qo'shilganliklari bor. Ismoil alayhissalomga qo'shilib, boshqa payg'ambarlarga qo'shilib, Ishoq alayhissalomni nomlari zikr qilingan. Payg'ambarlik qilib nima ishlar qilganlari to'g'risida Qur'onda ma'lumot yo'q. Nimaga? Chunki odatda shu inson jamiyatida bitta katta hammani o'ziga qaratgan zot bo'lsa, boshqalar esdan chiqib qoladi. Ibrohim alayhissalom turganlaridan keyin bularni endi albatta kichkina bo'lib qolishliklari turgan gap. Anbiyolarning otasi, ulul azm payg'ambar, qancha-qancha shonga, sharafga Allohni demak ulug' bandasi bo'lib turgan, hammani og'ziga tushib, hammani e'tiborini tutgan Ibrohim alayhissalom bor joyda, demak, u kishini o'g'illari albatta, demak, kichkina bir odam bo'lib ko'rinadi, agar boshqalarga nisbatan juda ulug' Nabiy sallallohu alayhi vasallam bo'lsalar ham. Ana shu e'tibordan, demak, Ishoq alayhissalomni payg'ambarlarni zurriyotlarining ichida solihliklari, nabiyliklari Allohni amrini yetkazganlari to'g'risida oyatlar bor. Mana 17 ta yerda ismlari kelgan deyapmiz. Shunga yarasha oyatlar ham bor. Lekin hammasi shu vasf sifatlash ma'nolarida bo'lgan. Ibrohim alayhissalom Ishoq alayhissalomga "Meni qarindoshlarimdan uylangin" degan bir nasihatni qilgan ekanlar. Shunda borib u kishi shu ota taraf demak kishilardan Rifqa degan bir qizga uylangan ekanlar. Ana uylanib, bu kishi farzand ko'rishgan.
farzand ikizek o'g'il bo'lgan. Avvalgi tug'ilganiga İz degan nom qo'yilgan, keyingisiga Yaqub degan nom qo'yilgan. Arabchada Yaqub degani orqadan kelgan degani, Aqib degani tovonni aytiladi orqa tarafdan. Demak, akasidan keyin kelgan degan ma'noni Yaqub deb qo'yilgan. Ana shu Yaqub deb qo'yilgan kichkina ekizaklarning kichkinasi demak keyin payg'ambar bo'lib, Yaqub alayhissalom bo'lganlar. İshoq alayhissalom 180 yoshga yetganlar. Falastinda demak o'tganlar va otalari Ibrohim alayhissalom ko'milgan Xalil deb nomlangan shahardagi g'orga bu kishi ham dafn qilinganlar. Yaqub alayhissalom demak bu kishi Qur'on-i Karimda 16 marta nomlari kelgan. Ko'pgina oyatlarda demak nabiyliklari, ba'zi gaplari, qilgan ishlari kelgan. U kishini onalarini ham aytdik, Rifqa degan ayol ekanliklari, muborak zot ekanliklari. Yaqub alayhissalomning laqablari Isroil. Isroil. Isroilning ma'nosi yo Abdulloh degani yoki Ruhulloh degani deyishadi tarixchilar. Ana bu kishi demak o'sha Falastin yerlarida unib o'sib payg'ambarlik qilib yurdilar. Onalari vasiyat qilib aytdilarki, sen biz o'tgandan keyin tog'ayni oldiga borgin. Tog'ayni senga yordam beradi, yaxshi bo'ladi deb vasiyat qildilar. U kishi o'sha niyat bilan tog'alari tomon ketyotib, yo'lda bir kuni yotib tush ko'rdilar. Tushlari nihoyatda bashoratli bir tush edi. U ham bo'lsa Allohga bir uy qurasan degan ma'no bor edi. Ana shu yerni belgilab qo'yib ketdilar. Keyinroq Baytul Maqdisni o'sha yerda aynan Yaqub alayhissalom, Isroil laqabli payg'ambar qurdilar. Tog'alarini oldiga borib yashay boshlagandan keyin tog'alarining ikkita qizi bor ekan. Ikkita qizini demak Yaqub alayhissalomga nikohlab berdilar. U vaqtni shariatida opa-ukani demak kundosh bo'lishi ruxsati bor ekan. Bizning shariatimizda mumkin emas. O'sha paytni shariatida bor ekan. Shuning uchun Yaqub alayhissalomga tog'alari ikkita qizlarini nikohlab berdilar. Kelin bo'lgan qizlarga bittadan cho'ri hadya qilgan ekanlar. Haligi kelinlar cho'rilarini erlariga hadya qilib, ularga ham uylanib, Yaqub alayhissalomning ayollari 4ta bo'pti. Ana shu 4ta demak ayoldan Yaqub alayhissalom 12ta o'g'il ko'rganlar. Bani Isroilni, ya'ni Yaqub alayhissalomning qabilani 12 urug'iga shu 12ta bola ota bo'lgan hammasi. Hammasi shular ota bo'lishgan, ya'ni Yaqub alayhissalomdan tarqaganlardan, demak, Bani Isroil qabilasi ko'payishida mana shu 12ta o'g'il har bir urug'ga ota bo'lishini keyinchalik Alloh subhanahu va taolo nasib qilgan. Yaqub alayhissalomni davrlarida shariatlarida boshqa gaplardan yo'qlarini ko'ramiz. Misol uchun harom, halol degan narsa mana shu yerda shu kishining davrida yuzaga chiqqan. Yaqub alayhissalom Allohga agar falon narsa bo'lsa, men falon narsani yemayman, piston narsani yemayman deb, ya'niki tuyaning go'shtini yemayman va sutini ichmayman deb nazr qilganlar. Shunda Alloh shu nazrni qabul qilib, Bani Isroilni hammasiga tuyani yemaydigan, ichmaydigan, sutini ichmaydigan qilib qo'yganlar. Keyin Bani Isroilni qilgan ba'zi bir gunohlari oqibatida ularga ma'lum bir hayvonlarni, qo'y va molni charvisini yemaslikni buyurib, ularni ham harom qilib qo'ygan. Demak, aynan Yaqub alayhissalomning davrlarida halol harom degan shariatga tushuncha kirgan.
va nazir degan tushuncha ham kirgan. Demak bu bir katta o'zgarish ma'nosida bo'ladi. Yaqub alayhissalom 12 ta o'g'ilni boqib, katta qilib, tarbiyalab borishlari juda ham qiyin bo'ldi. O'g'illarning orasida kelishmovchiliklar chiqdi. Katta o'g'illari rashk qilib, otamiz bizga yolg'iz qolsin, o'zimizga qolsin deb Yusuf alayhissalomni sotishib yubordi. Yusuf alayhissalomni kuyutida Yoqub alayhissalom yig'lab ko'zlari ko'rmaydigan bo'lib qoldi. Lekin Allohning inoyati bilan Yusuf alayhissalom topilgandan keyin ko'zlari ko'rishga qaytdi va Falastin Shom yerlaridan o'g'illari Yusuf alayhissalom vazir bo'lib turgan Misrga hamma oila bilan ko'chib borishdi. Ana shu ko'chib borgan paytlarida Yoqub alayhissalom 130 yoshda ekanlar. Misrga borib, yana 17 yil yashab, 147 yoshlarida vafot etdilar. Vafot etayotgan paytlarida o'g'illari Yusuf alayhissalomga vasiyat qildilarki, "Men vafot etsam, otam Ibrohim Xalilullo ko'milgan joyga meni ham ko'minglar", dedilar. Shuning uchun Misrda vafot etgan Yoqub alayhissalomni o'g'illari Falastinga oborib, Xalil shahri yaqinidagi Ibrohim alayhissalom ko'milgan g'orga oborib ko'mishdi. Ana o'sha yerda bu kishi qaror topdilar. Mana bu demak, ham Lut alayhissalom, ham Ishoq alayhissalom, ham Yoqub alayhissalomning hayotlarida, ularning qavmlari bilan bo'lgan muomalalarida, oilaviy muomalalarida hammasida siz bilan biz barchamizga buyuk ibratlar bor, ajoyib namunalar bor. Bularni Qur'on bo'lib o'qilib turilishi, ibodat darajasiga ko'tarilishi, o'qigan odamga savob yozilishi, hammasi bu zotlar nihoyatda buyuk zotlar ekanligi, butun dunyoga tatiydigan kishilar ekanligi, Allohning Mustafoni anbiyolari ekanligi, demak, bularni qancha o'rgansak, qancha ibrat asak, qancha namuna asak, Alloh bizga hayr baraka berishidan dalolat beradi. Allohning salovatu salomlari barcha payg'ambarlariga bo'lsin. Jumladan Lut alayhissalomga, Ishoq alayhissalomga, Yoqub alayhissalomga bo'lsin. Alloh ularni biz ularni hurmatlarini qilib borishimizga va ularning buyuk hayotlaridan ibrat olishimizga Allohning o'zi yo'l ochib bersin, imkoniyatlar yaratib bergan bo'lsin.